Eksperimental icadi uyuşma. İlmi fantastik ham, tügel realistik ham. Aslo tarixi ham bo'lmagan Mikhail Bulgakovning Ivan Vasilich nomli pyesasiga o'xshatma. Ivan Vasilich kasbini o'zgartiradi. Сценарий авторлары Бахнов Гайдай. Постановкачи режиссер Леонид Гайдай. Постановкачи операторлар Сергей Полуянов, Виталий Абрамов. Постановкачи рассон Евгений Куманьков. Композитор Александр Зацепин. Дирижер Васильев. Узбекфильм киностудиясында дубляж кылынган. Дубляжда артистлардан Хамза Умаров, Толкун Тажиев, Хожаакбар Нурматов, Рима Ахмедова, Yaqub Ahmedov, Diyos Rahmatov, Valentina Gaziyeva va boshqalar ishtirok etadi. Rejissor Ersan Karimov, ovoz operatori Aleksandr Kudryashov, tarjimon Mirziyot Mirzoidov, muharrir Yulduz Rizayeva. Filmda artistlardan Yuriy Yakovlev, Leonid Kuravlyov, Aleksandr Demyanenko, Савелий Крамаров, Наталья Селезнева, Наталья Белогорцева-Крачковская, Наталья Кустинская, Владимир Этуш, Михаил Пуговкин, Сергей Филиппов ва башкалар катнашады. Nima balo bo'ldi? Yana tok yo'qmi? Bu qanday bedodlik? Yana Timofeyev probkani kuydirib qo'ydi shekilli, a? O'rtoq Timofeyev, qachon tugatasiz? Hozir tugataman. Men sizdan bu mashmashani qachon tugatasiz deb so'rayapman. Axir sizni matohingiz kasriga butun uy chiroqsiz qolyapti-ku. Bo'ldi. Eh, Ivan Vasilich, men nacholi foydali kashfiyot ustida ishlayotganimni agar bilganingizda edi, menga bu tanalarni qilmagan bo'lardim. Elektr bilan qilinadigan tajribani o'rtoq ish joyida o'tkazish kerak. Uyda esa elektrdan faqatgina yoritish va ro'zg'or ishlaridan foydalanmoq darkor. Axir necha marta ichkiraman sizga? 30 qadaman, shuning uchun uyda ishlayapman. Umuman bu tajriba mutlaqo xavf-xatardan xoli. Sizga jamoa vakili sifatida qayta aytaman, bas qiling. Bugun probkani kuydirdingiz, bildingizmi? Ertaga butun uyni yondirib yuborasiz. Ahmoq. Ana ko'rdinglarmi? Mana shunaqada. Nachora.
to'kni oshirishga to'g'ri keladi. Xavfli desam, albatta xavfli. Lekin chumchuqdan qo'rqqan taro ekmaydi deyishadi. Проблема трудная, планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль, сквозь суматоху в ней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга. И звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе в ней легко, легко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, оливы хлещут у круга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда. А потом не найдут никогда. Yuragim bezilayapti. Yana g'alva bo'ladi. Hech janjalga to'qatim yo'q. Obdan odamning tinkasini quritadi. Uch yerdan chiqdim. Ha, uch yerdan. Zuzindan tashqari. Hech qachon bunday tashlanmagandim. Hay mayli. Bo'ganicha. Shurik, shurik. Shu apparat seni boshingga yetadi-da, qo'y sen-chi uni. Bu aparat Zinichka meni mashhur qiladi. Seni ham. Rostini? Halol berganim uchun uzr. Lekin senga bir ko'ngilsiz gapni aytmoqchiman. Bugun kafedrada qo'lqopim yo'qolib qoldi. Keyin boshqa odamni sevib qoldim. Gapimga tushunyapsanmi, Shurik? Qo'lqoping yo'qolsa nima qipti? Qo'lqopni qo'y. Senga boshqa odamni sevib qoldim, deyapman. Bu axir taqdirini xohishi. Lekin o'tinaman, g'alaba ko'tarma. Nima? U odam kim deb so'ramoqchimisan? Turgan gapki uni Molchinovskiy deb o'ylayapsan. Yo'q, adashasan. Superman? Yana topolmading? Gapni chuvalatib nima qilamiz? U kinorejissyor? Yakin. Shunaqa de. Tavba qarang, juda qiziq-ku. Bunaqa erni birinchi ko'rishim umrimda. Xotini unga seni tashlab ketyapman desa-yu, u bo'lsa g'am yemay shunaqa deydi. Odamga alam qilar ekan. U haligi anovi mallami, novcha? Tavba beg'amligim yo'dada. Shu qadar odam xotini bilan qiziqmasa-ya. Malla u Molchinovskiy, axir eslab olgin, Molchinovskiy. Yakin esa. Yakin bu talant. Nima? Qayr
yerda turasizlar deb so'radingmi? Bugun biz u bilan Gagraga ketyapmiz, syomkaga joy topish uchun. Kelganimizdan keyin unga kvartira berishadi, agar aldamayotgan bo'lsa. Aldagan seni. Ajemas. Rash qilib, birovni haqorat qilish. Axir har bir gapida aldayvermaydi-ku. Necha-necha tunlarni bedor o'tkazib, oxiri shu qarorga keldim. Sen bilan murosamiz kelishmas ekan. Tushunsang-chi, Aleksandr. Jon dilim kino. San'at. Lekin seni boqib beg'amligingga hayronman. Hozir shurik nega tur? Xumor qilyapti. Janjal ko'tarish. Hojat yo'q. Rostingmi? Rostim. Xo'p, yaxshi qol, shurik. Hozircha meni dimovoydan o'chirma. Har qalay, yana kim biladi nima bo'lishini. Aleksandr Sergeyevich, menga qarang. Iltimos, Zinaida Mikhailovnaga aytib qo'ysangiz, Kapitalina Nikiforovnada sotiladigan surishuva bor ekan. Buni Razali Fransovna Andivaniga aytibdi. Hech narsani aytib qo'ya olmayman Zinaida Mikhailovnaga. U ketgan. Qayoqqa ketgan? Jazmani bilan Kavkazga. Jazmani bilan? Voy parvoy pala, gapirishingizni qarang-a. Juda antiqa odam ekansiz. Uzr, Ulyana Andreyevna, vaqtim ziq. Sferingiz keng ekan. Sizni xotiningiz bo'lganimda, men ham ketib qolgan bo'lardim. Agar siz meni xotinim bo'lganingizda, o'zimni osib o'rardim. Beodob. Stomatologiya poliklinikasimi? Alo! Qo'shimcha 3.62-ni bering. Baraka top, menga o'tinaman. Anton Semyonovich Shpakni chaqirib bersangiz. Anton Semyonovich, siz ne? Kim so'rayapti? Qandaydir ayol. Og'zingizni yumang. Nechtaman? Anton Semyonovich, yaxshimisiz? Bugun ichida ishingizni tamomlaysiz. Vaqtingizni olayotgan artistka, yo'q, tanimaysiz. Lekin siz bilan juda tanishish ishtiyoqidaman. Soat 4 da bo'shayman-da. Yana telefon qilaman. Men juda tirishqoqman. Kutaman. Xo'sh, davom etamiz. Juda joyiga tushunmanu. Rajdanlar. Aqchangizni omonat kassada saqlangiz. Agar bor bo'lsa. Sizni nima ishingiz bor xotinim bilan oramizda nima bo'lgani bilan? Ajrashamizmi, ajrashmaymizmi? Bu bizni shaxsiy ishimiz. Adashasiz azizim, bu jamoat ishi. Siz o'z qo'ydi chiqdingiz bilan ko'rsatkichlarimizni keskin tushiraveryapsiz. Xo'sh, mendan nima istaysiz? Jamoat nomidan qo'ydi chiqdingizni kvartal oxirigacha qoldirishingizni iltimos qilaman. Uqdingizmi? Ana undan keyin xumordan chiqqancha ajrayvering. Siz gapirayotganda Ivan Vasilyevich, xuddi alaqsirayotganga o'xshaysiz. Qaysi ma'noda? Shubhali mana shu mashinangiz to'g'risida yana aytaman. Iltimos qilaman, Aleksandr Sergeyevich, o'zingiz xabar qiling. Ha, xabar qiling. Yo'qsa, o'zimiz xabar qilamiz. To'xtang, shoshmang. Hech qanday shubhali emas bu apparat. Men faqat davr mashinasini yaratdim.
Xullas men vaqt devorini yiqib, moziyga sayr qilishim mumkin. Moziyga sayr qilish? Xuddi shunday. Bunday tajribani hurmatlaysan Sergeyich. Tegishli joydan ruxsat olingandan keyingina o'tkazish mumkin. Sabr qiling, Ivan Vasilich, bu apparat benihoya katta foyda keltiradi. Hozir tushuntirib beraman sizga. Mana endi bo'ldi. Hozir men kashf etgan mashinani amalda sinab ko'ramiz. Siz tarixiy voqeani shohidi bo'lasiz. Avvaliga yaqin masofani olamiz. Qarab turing. Biz hozir bo'shliqdan o'tamiz. Александр Сергеевич, девор каяқа ёқалды. Нима гап ўзи? Нималар бўляпти? Ҳозир девор